Холодильник ingizda bir stakan sut bo'lsa, hech kim ichmayapti-yu deb qo'shningizga sotib yuborishga shoshilmang. O'sha bir stakan sutdan hozir shunaqa go'zallik yaratamiz. Sutga tuxum, shakar, дрожжи va eritilgan sariyog' solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Va oz-ozdan un elab solib, yumshoqqina xamir qorib olamiz. Tayyor xamirimizni ustini yaxshilab strichlab, oshirgani olib qo'yamiz. Xamir oshguncha начинка tayyorlaymiz. Yong'oq maydalayman deb chopperimga qarasam, chopperim shu ahvolda. Buni shiqalab o'tirishga umuman vaqtim yo'q. Eng yaxshisi va oson usuli: chopper насадка larini bitta idishga solib, Germaniya mahsuloti Bavi super очиститель idan qo'shib, ustidan qaynoq suv quyib yuborsam, masala hal. Bavi reaksiyaga kirishib, hamma kirlarni bittada yo'q qilib yuboradi. Natijasini o'zinglar ko'rsanglar bo'ladi. Yengidek bo'ldi. Top-toza bo'lgan chopperimizni artib tozalab, ichiga yong'oq, shakar va eritilgan sariyog' solib, chopperda maydalab olamiz. Endi oshib tayyor bo'lgan xamirimizdan bir xil qilib zuvolachalar yasab olamiz. Bir tekis qilib dumaloq qilib yoyib olib, ichiga начинка mizdan solib tekislab chiqamiz. Va shu ko'rinishda o'rab, yaxshilab chetlarini tugib, videoda ko'rsatilgandek qilib yurakcha shaklini chiqarib olamiz. Hammasini listga joylab, ustiga paket yopib, yarim soatga oshirgani qoldiramiz. Oshib tayyor bo'lgan булочка larimizga tuxum sarig'ini surib, qizib turgan duxovkaga yuzlari chiroyli bo'lib qizarguncha qoldiramiz. Булочка larimiz shunaqa chiroyli bo'lib pishib chiqadi. Mazasiga esa umuman gap bo'lishi mumkin emas. Bu yumshoqqina булочка larni albatta tayyorlab ko'ringlar. Bilaman, retsept yoqdi. Endi meni xursand qilib, yurakchani qizartirib qo'ying.